Tezkor xabar. O'zbekistonda 25-oktyabr kuni kutilayotgan ob-havo ma'lumoti e'lon qilindi. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga bir dona like va albatta podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Barchaning oilasiga tinchlik tilaymiz. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Respublika gidrometeorologiya xizmati markazining xabar berishicha, 25-oktyabr kuni Toshkentda havo biroz bulutli bo'ladi. Vaqti-vaqti bilan o'zgarib turadi. Harorat kunduzi 22-24 daraja bo'ladi. Samarqand, Jizzax va Sirdaryo viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat kunduzi 20-25 daraja bo'ladi. Andijon, Namangan va Farg'ona viloyatlarida ham harorat kunduzi 18-23 daraja iliq bo'ladi. Respublikamizning tog'li hududlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Tog'li hududlarda harorat kechasi 2-7 daraja, kunduzi esa 15-20 daraja iliq bo'ladi.